Так, 13 millionga bitgan. Hozir shkaflarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana bunaqa bitta chiroyli shkaf bitgan. Mana piskolsiz, аккуратный, ichlarini to'ldirib qo'yibdilar. Bunaqa holat, ichida полка lar, vakuum, zaryadkalar bilan bitirish olibdi. Mana bunaqa holat. Tortmalar, доводчик, orqasini yozg'ish uchun joylar. Hozir bitta uzoqdan ham olib ko'rsatib beraman. Mana. Ko'rib turganlaringizdek chiroyli qilib. Mana bu ham bor. Bu administrator uchun. Hammasini 13 millionga qilib berganmiz. Agar kimda kerak bo'ladigan bo'lsa, shu xizmatlar, aloqaga chiqasizlar. Bitta chiroyli ichdan ko'rsataylik. Vizitkalarni ham chiroyli chiroyli chiqaruvchi joylarini ham qo'yib berganmiz.